Hech kimga yoqmasa-chi? Yoqsa-chi? Qilib ko'rmasang buni ham bilolmaysan. Bundan tashqari bu shunchaki umumiylashtirilgan fikr. Mani yetarlicha original ideyalarim yo'q. Hamma mavzular allaqachon mavjud. Hech kimga o'xshatmaydigan narsa yaratish juda ham qiyin. iPhone dunyodagi birinchi smartfon emas. Google dunyodagi birinchi qidiruv tizimi yoki Chanel birinchi kiyim brendi emas. Tushunmasammi? Hammani joniga tegim kelmayapti. Boshqalarning o'rniga qaror qabul qilishga hojat yo'q. Har bir shaxs nimani tomosha qilish va nimani tomosha qilmaslik huquqiga ega. Men hozir yana ozgina bilim olib, keyin boshlayman. Qachonlardir hattoki yurishi va qo'shiq ushlashni bilmasding. Tajriba amaliyot orqali keladi. Qancha tez boshlasang, shuncha tez yetilasan. Yetarlicha yaxshi bajarmaslikdan qo'rqaman. Unda yaxshi emas bajar. Men jiddiy aytyapman. O'zingga maqsad qo'y. Yaxshi emas bo'lsa ham, lekin bajaraman degan. Buni tayyorgarlik deb hisoblaysanmi? Chernovoy variant yoki eskiz farqi yo'q. Yaxshi emas bo'lsin, hattoki yomon bo'lsin, lekin bajar. Eng qiyin qadam bu har doim birinchi qadam hisoblanadi. Bitta narsani unutma. Har bir harakatda o'rni bor.